13-katalogimiz ham o'z ish faoliyatini boshladi. 13-katalogimiz, har katalogimizda, bilasizlar, kamida 20 ta новинка chiqadi. 20 ta новинка mizdan bu katalog новинка lari, shunaqa zo'r новинка lar chiqqan, qizlarjonlar, yuzida угри si bor подростковый larga bemalol tavsiya qilasizlar. 10 yoshdan boshlab 25 yoshgacha bo'lgan insonlarga yuzidagi, buni yuvganda yuzini muzlatadi va yuzdagi qora точка larni, угри larni ketkazib beradi. Yog'li yuzlar uchun buni ertalab yuzini yuvib oladi bemalol, xohlasa kechqurun ham yuvsa bo'ladi va tonikida yuzini artib, bilasizlarmi, yuzi просто rahmat aytadi va угри lari, qora точка lari ketadi. Va ko'z atrofidagi mayda ajinlar uchun специально buni maxsus pachilarimiz chiqdi, tilla kukunli новинка bo'lib, гель для душ larimiz новинка, ifori просто bomba, qizlar, vau, yorlaringiz sizlarni sevib qoladi. Va uni шарик va dezodorantlari новинка da va mana bunaqa масло miz полный yuzni пора larni tozalab beradi. Buni hamma yoshdagilar, hamma yuz tiplari ishlatishi mumkin. Тоналка larni yuzinglarda qolib ketmasdan полный tozalab chiqazib beradigan масляный.